4x4 Rekamiz. Uzunligi ham 4 metr. Bir donasi 25 ming so'm kelishiladi. 4 ta 7 ga 2,5 rekamiz. Uzunligi 4 metr. 18 ming so'm. Bir donasi 18 ming so'm kelishiladi. Bunday mayda rekalarimiz bor. 3,5 ga 2,5 buning размер i 6 metr uzuni 20 ming so'm bir donasi. Beshlik rekalarimiz 5 aytiladi, 4 ta 8 ga 2,5, qalinligi 2,5. Donasi pachkasida 12 dona turadi. Bir donasi 25 ming so'm. Buni ham kelishamiz. Qaytim bor. Kelishim bor. Ko'prog'ini доставка ichida. Половой taxtalarimiz. Qalinligi 24 beradi bu. 2,5 aytilgan bilan. Eni 14 beradi. Eni 14 ko'gan taxta. Yana shu bir dona turuvi 83 ming so'm. Bir turuvi. Demak, manolari bor. Bu половой taxtalarimiz qalinligi 23 beradi, 2 da 3 beradi, 2,5 aytilgan bilan. Eni 14, sal namligi bor. Bular 75 ming so'm. Bundan ham qaytiladi. Kelishim bor. Qalin taxta so'raganlar uchun 15lik. 15lik половой taxtamiz bor mana. 15 ga 2 da 7 qalinligi bu. 2 6 beradi. Yeni чисто 15 beradi. Ko'gan yana bu taxta. Bular donasi 100 ming so'm. Bir donasi 100 ming so'm. Qaytimi bor. Стропила so'raganlar uchun стропила liq, sazliq materiallarimiz bor. 9,5 ga 4, 3 ta 8 beradi qalinligi. Yana 9,5. Ana shu bir turi 85 ming so'm. Qaytim bor, kelishiladi. Стропила larimiz 12 lik, lekin 11,5 beradi. 11,5 ga 3 ta 8. Qalinligini ko'rishingiz mumkin. Sifati zo'r. Bahasi 100 ming so'm qaytiladi. Uzunligi 6 metr. Paketli taxtalarimiz bor. Bu ham sifati zo'r. Qalinligi 2-4 beradi. Eni 13,5 beradi. Uzunligi 6 metr. Ko'gan. Сухой taxta so'raganlar uchun paketga o'rab qo'yibmiz. Buning donasi 83 ming so'mdan. Mana стропила larimiz bor. 9lik, 9 ga 3,5 beradi qalinligi. 3,5, 9 ga 3,5. 75 ming so'm qaytib beramiz. Metrlik 15lik стропила. 15 aytiladi, lekin 14 beradi. 14 ga 3 ta 8 qalinligi, uzunligi 4 metr. Bir donasi 80 ming so'm kelishiladi. 10lik стропила. 9,5 ga 9,5 ga 3 ta 8. 4 aytiladi, lekin 3 ta 8 beradi. Uzunligi 4 metr. Yeni 9lik. 9lik yeni. Bahasi 55 ming so'm. Bir donasi 55 ming. Taxta 4 metrlik. 15 ga 2,5 aytiladi. 14 ga 24. Qalinligi 24 beradi. Bir donasi 50 ming so'm. Kelib ko'rib olaverasizlar. Sifati zo'r. 5 ga 5 стропила so'raganlar uchun eni 14, qalinligi 3 ta 8 beradi. 3 ta 8 ga 14. Uzunligi 6 metr. Bir donasi 125 ming so'm. 4 ga 4 reka. 4 ga 4 uzunligi 6 metrlik reka. Pachkasida 9 dona turadi. Bir donasi 35 ming so'm. Kelib ko'rib olaverasizlar.